Hamyurtlarımız bilan suhbatni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Ismingiz? Jasur. Qayerdansiz? Samarqandlik. Amerikaga kelganingizga qancha bo'ldi, Jasur? 3 oy bo'ladi. Qaysi yo'ldan kelgansiz Amerikaga? Meksika yo'li bilan keldim. Ko'pchilik qiyin deb aytadi. Siz uchun qanday bo'lgan bu? Qiyinchilik yo'q umuman. Oson, shunday kelasiz. Yo'q, qancha vaqt ketgan? 22 kun kelgan. Nechta pul sarfladingiz? 400 ming dollar. Bu pul arziydimi Amerikaga kelishga? Men uchun arziydi. Amerikada nima ish qilyapsiz? Prodavets bo'lib ishlayapman, sotuvchi bo'lib, supermarketda. Nech pul ishlayapsiz, sir bo'lmasa? Kuniga 200-300 dollar. Soatiga qarab. Soatiga qarab. Kelgandan keyin qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi Amerikani o'zida? Qiyinchilik men uchun qiyinchilik hali bo'lgani yo'q. Ish topishda yo'q. Ish yo'q. Men uchun qancha vaqt ketdi ish topishingizga? 10 kun dam olganman, 5 kun qidirganman ish. Demak qiyinchilik ko'rmagan. Yo'q, например, men stroykaga ham telefon qilganman. Qaysi sohani bilasiz? Ha, bilmayman deganimga ishga olishmagan. Tilni bilasizmi? Yo'q, tilni bilmayman. Dokumentlaringiz bormi? Yo'q. Kelayotganlar bo'lsa, bemalol kelishi mumkin. Chunki men Moskvada o'zim biz ishlagan paytimiz 500-400 dollar ishlardik. Bu yerga 2 kunga ishlasa bo'ladi. Siz bundan oldin qayerda ishlagansiz? Moskvada. Ha. Demak, Amerikaga kelmoqchi bo'lgan hamyurtlarimizga mana shu videoni tarqatib qo'yasizlar. Kommentariyada fikrlaringizni albatta yozib qoldirasizlar. Amerika hayoti qiziq bo'lsa, albatta menga obuna bo'lasizlar.